Ketish oldidan ovqatlanib Daromad ol. Momentiga ovoz beramiz. Ovqatlanish? Shuncha yildan beri ovqatlanishimga qarshi bo'lib, endi ovqat taklif qilyapsizmi? Mana shu yomon zo'r daromad. Yuraklarim siqilib ko'zim. Yo'q, yomon ona. Shunaqa yomon odam ta'sirli daromad rostdan. Yig'lab ovoz berganman, chunki voy rostdan, man hozir ko'zimga ham yosh kelyapti, rostdan dalam chiqyapti. Zo'r daromad, anu o'zimni onamga o'xshaydi-da, anu yo o'sha mani onamga ham o'xshaydi-da, o'zi kiymagan narsasini Seulga borib keliniga tillalar olib kelgan, o'zida yo'q o'sha tilla, keliniga olib kelyapti-da. Unda mana buni olib ket. Iltimos, ol. O'zing bilan olib ket. Lekin nega olmayapsan, a? Bilaman, mendan uyalasan, chunki bechora qishloqqa ayolman. Lekin nega buni olmayapsan? Axir taqinchoq yangi-ku. Bunaqasini faqat Seuldagi katta do'konlardan topa olasan. Bu yerda kafolat ham bor. Kanxo.